Assalomu alaykum, Tabiat qo'ynida kanali kuzatuvchilari. Mana bugun biz yana Tabiat qo'ynida baliqxonasidamiz. Hozir endi Xudo xolasa shu yerda bir og'aynilar bilan o'zimiz o'tirayotimiz. Qurbonlik go'shtidan bir o'zimiz Xorazm palovidan pishiryapmiz. Jiyan Temur Malik shu yerda. Mana shunday har vaqtda shunday yig'nashib dam olamiz biza. Mijozlar ketgan payti endi hozir baliqlarimiz deyarli sotib bo'ldi. Ya bu ko'rib turganlar sada daraxti bu. O'zimizni Xorazm gujumi, o'zimni gujumim bu. Men shundim kadrli. Necha marta bu nima deydi, suiqasd qilganlar bu. Har safar kelib vaqtida kelib, ya nima deydi, jinoyatchilarni tushirib qovib yuborganman to'g'risi. Temur Malik, ishlar yaxshimisan, boshlab berdingmi? Ondan başlaverdik. He. Geç kaldınız. Men Shavatda edim ishlar bilan. Shuna kelolmadim. Yine hozir geldik. Ne oldu etding? Xudo xolasa bugun lazer birinchidan Xorazm palovi. Ha, Xorazm palovi, ha? Ova, Xorazm palovi. Yaxshi bo'lmasa. Yomon emas, Xudoga shukr. Bugun bir jiyanlar ham shu yerda hamma yig'naldi, bir palov qilal dedik, Xorazm palovi boshlaverdik. Yaxshi aytibsan. Necha guruch novidan bu alanga lazer novidan qilding? Xudo xolasa lazer birinchidan Xorazm palovi bu. O'zimizni Qo'chqor palovdan. Qo'chqor go'shidan, o'zlarimizni palovdan. Mahalliy palovdan. Ajoyib. Hurmatli obunachilar, shu lazer guruchi dedi. Buni to'g'rilab o'taman buni. Lazer guruchi emas asli. Asli lazurniy guruch. Shishadan yaltiroq bo'lgani uchun O'zbekistonni brend guruchi hisoblanadi bu. Bu guruchni o'zbekistonlik olim Tursunboy Ishoqov degan kashf etgan. Alanga guruchi, lazer guruchining muallifi hisoblanadi. Afsus tarixda endi boshqa odamlar muallif qilib ko'rsatib berganlar. Men bu ne haqida izlanib, lazurniy sholisi, lazer sholisi haqida izlanib, bu Tursunboy Ishoqov olimni nomerlarini topdim. Farzandlari bor, o'zi olamdan o'tgan ekan, Alloh rahmat qilsin. Farzandlari bilan gaplashdim. Amin bo'ldim. Haqiqatda bu sholi nishab kashf etilgan. Shunday tushuntirib berdi kitobi tilda, to'g'risi hamma narsani ochiqlab, bu bilmagan odam, ko'rmagan odam u ishni qilolmaydi. Xudo xolasa tez kunlarda borib, shu Tursunboy akamizni o'g'illari bilan bir suhbat qilamiz, nasib qilsa kanalni kuzatib borasizlar. Chunki bu narsa kerak. Haqiqat egiladi, bukiladi, sinmaydi deydi. Bu ancha bo'lgan. 86-yillarda bizlar Xorazmga 86-yillarda mahalliylashtirilgan lazurniylar. Shundan beri sekin-sekin ekilib, ina hozir ommaviy tarzda birinchi lazer, ana undan keyin alanga. Yana shuni tarixi bor buni. Bizlar buni oshini yeymiz palovundan, lekin nishab bo'lgan bu. Biza yeb bo'lgandan keyin duo qilamiz lekin. Ekkanni, dikkanni, getirganni, yeganni deb omiyata beramiz. Fotiha qilib. Ina endi bildik. Xudo xolasa har bir shunday lazer guruchi, alanga guruchidan osh yegan paytingiz shu rahmatlik shu Tursunboy Ishoqovni bir eslab o'tsangizda ajoyib bo'ladi. Xudo xolasa ko'pchilik buni deyarli bilmaydi buni. Men ham o'qib, o'rganib, izlanib, qidirib, topib bildim to'g'risi. Yana bu qisqacha tarixi bu. Chunki buni bilishimiz shart. Buni yedik, lazer Amerikadan geldi, lazer Vietnamdan geldi, lazer Xitoydan geldi deymiz, lekin bu o'zimizni brend mahalliy o'zbek navi. Shunday. Men misol uchun bilmaydi edim. Yine bilding, endi shu pishirganda, rost palov osh pishirgan payting shu eslab o'tib shu yana shu odamning orqasidan hozir barcha choyxonalar, barcha o'zbek oshxonalari eng zo'r oshlarni qilib turibdi. Birinchi o'rinda turadi. Lazer, alanga, devzira, ana undan keyin qolgan turlari, nukus, yana boshqa turlari. Xudo xolasa. Shunday qisqacha tarixi buni. So'nggi vaqtlarda ko'p kommentariy yozilib turibdi. Imkon darajasida javob beraman. Ulgurolmayman, javob beraman. Shularni bir hozir so'nggi videolar kelgan kommentariylarni bir ozgina o'qib beramiz. Abbosbek Mamadaliyev yozibdi. Assalomu alaykum, Qahramon aka. Men Andijondanman. Baliqni maydalab qovurmang. Butun holatda ikki tomonni yarim santimetrdan kesib, keyin qovurib, sousga dimlab pishirib soting. Kerak bo'lsa, mijozlar boshqa tumanlardan kelib yeb ketishadi. Men ham oddiy qishloqdanman. Shu qishlog'imda baliqxona bor. Butun viloyat biladi, mijozlar to'lib ketgan. Boshida ikki dona so'ri supa bilan boshlagan, hozir 30 ta xona qurdi, boyib ketdi dedi. Mehnatini orqasidan. Xudo xolasa, u baliq qurilishini ham bilaman. Xudo xolasa, uni ham qilamiz. Endi bizani qishloqda asosan shu yog'ga to'g'ri qovurib natijada. Buni qovurish turlari ko'p. Sous qovuradilar, unsiz qovuradilar, yana terisini shilib qovuradilar. Turlari ko'p buni. Har yerda har tur. Eng bir ommabopi shu o'zimizni neda yog'da unablab qovurish. Bir shundayda. Xudo xolasa, uni ham qilamiz. Niyatlar bor. Ravshan Otaxonov, assalomu alaykum. Barcha shod ahlini, jumladan jamiki musulmon birodar Qurbon hayiti bayrami bilan tabrik. Rahmat, sog' bo'lasiz. Ravshan og'a. Va siz ham tabriklayman. Mingli Qurbon hayitlaridan ko'pisini ko'ra bilishni nasib etsin. Karamat Sheyxova, karamat akamiz. Ishlaringga rivoj, qabul bo'lsin ehsonlaring deb. Rahmat aka, sog' bo'lasiz. Umidbek, Qurbon hayit bayramlari bilan tabriklayman. Shuni bayramdan ko'pini ko'rish nasib etsin. Rahmat. Sog' bo'lasiz, Umidbek. Baha Alimov, assalomu alaykum. O'zbekistonning poytaxti Andijondan salomlar. Xorazm aka-ukalarga osh issiqda yaxshi ketmaydi. Aka, paylardan solib, iliklardan solib sho'rva qiling, zo'r bo'ladi debdi. Endi bo'laveradi. Osh ko'tarma bosh deydi. Bizaniki yozdan qishdan yeyilaveradi. Xudo xolasa qilamiz. Har narsani o'rni bor, oshni o'rni bor, sho'rvani o'rni, baliqni o'rni bor. Hammasini o'rni bor. Qilaveramiz xudo xolasa. Rahmat fikrlar uchun. Ulug'bek Qurbonov qilgan ihsonlar Alloh dargohida qabul bo'lsin. Rahmat, sog' bo'lasiz. Shuhrat tog'a, Shuhrat tog'a, assalomu alaykum. Shuhrat tog'amiz qoraqalpog'istonlik obunachimiz, hozir Rossiyada shu ham ishlab, ham sayohat, ham tijorat degan shunday ishlar bilan shug'ullanib turibdi. Shuhrat tog'a, sog' bo'lasiz. Yana ishlaringizga omad. Hamisha ko'rib borib turman sizlarning videolaringizni ham. Assalomu alaykum aziz do'stlar, barchangizga Qurbon hayit muborak bo'lsin. Rahmat, Shuhrat tog'a, sog' bo'ling siz ham. Xo'p. Rajabboy Jumaniyozov hayitlari bilan men ham qo'y so'ydim, shundatib deridan chiqaraman, lekin oyoqini ochib, tayoq tiqib, terini chiqaraman debdi. Shunda debdi, derisi tivi urmaydi go'sha deydi, tushundingmi? Ha. Shunda mesha o'xshatib shilib olsa, Shilib oladi. Avo. Ozgina shamollabmiz zamina. Havolar ham bir kun issiq, Havo. bir kun salqin. Ha, bu Soddush Allohim buyukdir. Ha, bu obunachimiz ham yozibdi yana. Assalomu alaykum hammaga, Qurbon hayit bayramlaringiz bilan muborak bo'lsin. Ishlaringizga omad, Allohim o'zi xayrli savdongiz bersin. Alloh taolaningiz qabul bo'lsin. Rahmat. Bu obunachimiz Turkiyada ekan, Turkiyada istiqomat qilar ekan. Sog' bo'lsin. Har videoda shu kommentariy yozib o'z fikrlarini bildirib boryapti. Alloh rozi bo'lsin. Shunday obunachilar ko'payaversin bizani. Chunki biza video qo'yamiz. Video qo'yishimizdan maqsad bizani kimdir ko'rib, fikr bildirib, muhokama qilsin degan bir fikrlar bor. Mana Xudoga shukr, yaxshi fikrlar bildirib, zo'r omad tilab turibdilar. Yana davom qiling, bundan ham yaxshi videolar olib YouTube'ga joylab boring deb shunday turibdilar. Rahmat bularga. Bu obunachilarimiz bor ekan, muxlislarimiz bor ekan, biz ijoddan charchamaymiz. Hozir ozgina shamollaganmiz, hali yo'q, endi ishlatasizlar. Shunday bo'lib turadi. Ko'ram, Turkiyadan ko'rib. O, Turkiyadan, Qozog'istondan, ayna, Qozog'istondan Ixtiyor og'amiz bor, ayna kelib ketdi. Hayitda telefon qildi. Ixtiyor, assalomu alaykum. Ishlar yaxshimi? Katta rahmat e'tibor uchun hammaga. Kelaverasiz, xudo xolasa. Yaqinda endi Nukusda to'yga kelaman, balkim o'tarman. Balkim Xudo biladi dedi, endi ko'ramiz. Kelsangiz mehmon qilaman yana o'zimizni Xorazm oshidan, Xorazm baliqidan, Xudo xohlasa. O'ljaboy Boyjonov Qurbon hayit bayramini qutlug' bo'lsin debdi. Rahmat, sog' bo'lasiz. Rahmat. Jaloliddin Quryozov Xudo xohlasa tabiat qo'yna borish niyatlar bor. Baliq Xorazmdan baliq niyatlar bor. Xudo xohlasa kelaverasizlar. Biz shu yerdamiz, xizmatdamiz. Endi shu qo'ldan kelgan ishlarni qilib yuribmiz to'g'risi. Bu endi bir oila bilan Xudo xohlasa bu boshladik, nasib qilsa shunday bir yaxshi fikrlar bilan. Hozir oshnam bilan nima deymiz? O'zimiz oila davrasini o'tirib yeb, jiyan hozir ishine baho beramiz. Sababi bu jiyan Temur Malik Toshkentda Toshkent oshi bo'yicha mutaxassis. Endi bu hozir bugun Xorazm oshini qildirdik. Endi bizani bu yerda Xorazm oshi, Xorazm suzmasi ketadi-da. Chunki Toshkent oshi endi deyarli qilinmaydi. Endi jiyan qiladi har doim. Lekin asosan choyxona, kafelarda o'zimizni Xorazm suzmasi, Xorazm oshi qilinadi. Endi shuning uchun hozir ko'ramiz, to'y oshlarini yeganmiz, Toshkent oshlarini, choyxona oshlaridan yedik. Endi o'zimizni Xorazm oshidan bir ko'ramiz. Keyin Xudo xohlasa bir bahosini beramiz, ammo yana davom et, shu yerda palovni ham tashkil etamiz deb Xudo xohlasa boshlaymiz. Ana shunday. Kanalni kuzatib borasizlar. Pishsa, shunday bir ko'ramiz tatib, sizlar ham ko'rasizlar. Baho berasizlar, ko'rmasa, yemasangizlar ham shu ko'rinishidan bir baho berib aytasizlar-da. Ko'rinishi zo'r bo'libdi, ajoyib Kommentariyada bo'libdi. yozib boringlar. Zakazda bo'lsa qabul qilaveramiz. Alloh. Bemalol. Hozir shuning uchun bir oilani bir oldindan o'tsin bu. Hava. Hali chalim dema qo'yasan. Hozir bir zamondan ochamiz o'zi. Bo'ldi, Yana bo'ldi. bir 5 minut tursak Xudo xohlasa vaqti bo'ladi. Havo bugun salqin bo'ldi. Shuni shamollab o'tirma u. Shamollab. Ya hozir dim boshqacha, endi gujunni teyin dedim boshqacha. Ha, bu yerda havo gujun bilan bu ham ketdi, teyinda bosdi, ya'ni shamol aylanib turadi. Shuni bir sanjaq panjaq qilib qo'ysammi yani? O'tirib, bir sallanib o'tirmasa. Ajoyib bo'ladi lekin. Ajoyib lekin. Birinchi shu baliqxona ochgan vaqtim shu spada boshladim men ishni. Shu yerda birinchisida. Shu spa gujumni teyinda hamma gujumni teyinda o'tiraman deyaveradi. Bu yanlarda stol kursi qo'ydim, lekin yo'q dedi, shu gujumni teyina do'shak, gujumni teyina. Ana undan keyin ustini ayvoncha qildim. Eng shu Ajoyib. Ne mesta shu edi. Ayvoncha chiqsadim, so'qishadi dedi, kecha qarab so'qishdimi dedilar. Bu teyinda o'tirish gashti boshqacha. Ha, Men ajoyib, biraz shuncha kengayib turib, ekkab ko'ra qo'ydim. To'g'ri, bel ishini taxlab qo'yamiz, uning uchun shu namiz uchun avvalgi ishim birinchi shu yerda qozonni qo'yib boshladim men. Birinchi ish kunim shu yerda qozonni qo'yib shu yerda xizmat etdim. Yana oradan o'n qara necha yildan vaqt 10, deyarli 10 yildan oshib ketdi. Yana Mana. baribir geldik, yine qaytadan yana faoliyatga tushirib Ya, Xudo xohlasa. Qilaveramiz. Sen de bunu açamız ama. Ochamiz. Xudo Qani xohlasa. olgani Vaqti bo'ldi buni. qani Aslan. ko'radi qani. Yo bir Xudoyim. Ey qani. Bey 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 bey. Ekkam ekki o'zi musulmonman. Yaqinroq ikki kamerani yaqinroq ikki o haqiqiy Xorazm oshi bu palovi bo'libdi buni. Osh desak ko'pchilik yozadida palov palov. Endi biz o'rgana gitimiz aralashtirmangda. Palov, osh yedim, palov yedim, osh yedim, osh degan ikkisi bir shu. Vau. Ya ajoyib bilishlar haqiqatda diri diri turibdi buni. Yaxshi bo'ling. Barakalloh. Qo'chqor go'shidan buni baribir isi boshqacha isi. Bu Xorazm palovini endi ori beri qo'shmading axir. Bu o'zimizni tabiiy bo'ldi bu. Dim yaxshi. Bunda har xil ziravorni yani ozgina ziranat verdik, bir ta'm bersin deb. bo'ladi, dim yaxshi. Va uning ko'p emas. Endi u ne qo'shish o'zingni har bir odamni imzosi bo'ladi dedi. Bir ish aytgan payti har bir odamni oshpazni o'zini bir narsa. Biri sarimsoq, chesnok, biri ajji burch qo'shadi, biri ya'ni ob solaveradi, Ben kishmish qo'shadi. endi o'zime zira yoqadidan ben bunu ustam Toshkentdagi ustam Yunus aka endi ben kanal narsani unga aytganman. Ko'rib He. botimmi yo'qmi bilinmayman. Yunus aka sog' bo'lsin. Bilgan hamma narsasini o'rgatgan. O'zi zirani saylab beravergan bana. He. Shu ziradan Ustangiz zirasini. Ava, ustam Yunus aka beravergan sog' zirasi. bo'lasiz. Katta rahmat. Shu Shundan salomatman. Uydan ham palov pishirilsa, Ha. ozgina tashlab beraymi deyman. Shu Nasi Dim yaxshi, ta'mi dim ichi. yaxshi. Men o'zim ham yaxshi yaxshi ko'raman. Qanasi? Bismillahirrohmanirrohim. Yoldirab turishini qara, bu lazurni deyincha bor ekan bu haqiqatda yana. Lazurni. Ajoyib birinchi. Men degan oshpazlarni, повар larni odam chiqargan birinchi. Buni ortida qancha mehnatlar yotibdi. Tarix bilib qo'yganimiz yaxshi bo'ldi. Men misol uchun shuni bilmaydi edim. Hozir o'rgandim. Qani Temurmalik? Xudo xohlasa tayyor bo'l. Buni Joy. sovutma olasa. Joy qilsak. Beraverasizlar bemalol. Qani, Ketdik. Men bahosini beramiz buni. Yine aşımız ham geldi yine. Yaptı da. Ekki. Dam tavlan tavlan turishini qarang. Ekki. Assalomu alaykum hammaga. Pishibdi. Ajoyib. Qani. Kelinglar, kelinglar, kelinglar. Bey. Assalomu alaykum. Jodi yaxshimisan? Sog'man keldingmi? Ay, Gel, gel, молодец. gel. Bugun mehmon xudo xohlasa. Ha, hozir endi bahosini beramiz. Ya, gavazimni hali tilib aytmadim. Temurbek bugun bir rashat qo'yib, palov aytib Dim yaxshi, dim yaxshi. Yo'q, bormi yotibdi dam olay. Yo'q, bu sodiq bu. Yo'q, bu hech yerga gitmaydi bu. Qani, bismillahirrohmanirrohim. Oldi kasa. Oh, Xudoyim. Ajoyib bo'lib keldi. Odamlar pishgan ham zo'r bo'libdi lekin. Jiyan qo'rqmay bosaveramiz oshni. Xudo xohlasa. Bizi qo'rqsak etmaydi bu ish. Qo'rqib o'xshamaydi. Ellerine sağlık. Havoga o'zi palovlik havo bo'lib turibdi. Bolalik damada o'tibdi degan. O dedi, tevekkül şey dedi, Allah yar. Men shu tevekkül bilan boshladim. Bir o'zim edim bu vaqt. Solay vaqti o'qishdasizlar hech kim yo'q. Bir o'zim shu baliqxonani ochgan vaqtim. Shavada gittim. O'rganmakka. Baliq o'tishni bilinman, tozalashni bilinman, pishirishni bilmayman. Lekin ideya bor kallada. Shavata gittim, bir kun gittim. Usta balıkçıya bordim, balıkçı bir o'rgatasi kelmadi. Boshda yaxshi demadi. Geldingmi demedi, gitdingmi demedi, gördüm da vaziyatni bo'lmadi. Shundan Qo'shko'pirga gittim. Qo'shko'pirga gitib, ustayimda bir oy yotib shonda o'rgandim bozor. Shunda bir o'zim kelib boshlab beraverdim shu ishni. Ne endi qo'shilishi. Yine Xudoga shukur ko'plab bilan jiyanlar yanımda. Biroq shu paytligini og'ir edi. Men qiynalib yurolmay qolar edim. Og'am kelgan. Kam oldi. Hozir endi oshdan qo'shamiz, baliq qaramiz. Oshdan Xudo qo'shamiz, xohlasa. xudo xohlasa. Bu ajoyib Zo'r bo'ldi. chiqdi. Bu Xorazmda her kime bir çaynik bo'lmasa bo'lmaydi. Nima shaxsan shunday Yanımda bo'ladi. Palag'oncha solib, palag'oncha ichamiz. Göz hakkına razı bo'lasizlar. O'zi pishirdi, o'zi yedi demanglar. Kelaverasizlar, kelsangizlar xizmatdamiz. Kommentariyada yoqimli qaramas qo'yinglar. Al narsa. Sog' bo'ling.